Bizda navbatdagi bog'lanish. Ayni daqiqalarda poytaxtimizda yana bir yirik tadbir. Davlat xususiy sheriklik bo'yicha O'zbekiston xalqaro davra suhbati o'z ishini boshlagan. Unda investitsiya portfeli taqdimotlari, shuningdek 6 ta sessiyada muhokamalar tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Hamkasbimiz Izzat Eshboyev jonli efir orqali ayni daqiqalarda xabar berishga shay turibdi. Marhamat. Rahmat g'olib, assalomu alaykum. Demak, ayni daqiqalarda poytaxtimiz yana bir muhim yirik mamlakatimiz iqtisodiy taraqqiyoti uchun, ijtimoiy taraqqiyoti uchun muhim bo'lgan yana bir tadbirga mezbonlik qilyapti. O'zbekiston davlat xususiy sheriklik xalqaro davra suhbati. Mazkur xalqaro davra suhbatida 300 dan ortiq vakillar ishtirok etmoqda. Albatta, bular yirik moliya institutlari, xalqaro banklar, kompaniyalar, korporatsiyalar, konsern shu kabi moliya institutlari vakillari demak hozir ichkarida mana shu yerda muzokaralar boshlandi va bugungi kunda respublikamizda davlat xususiy sheriklik tamoyili 300 dan ortiq loyiha hayotga tatbiq etilyapti. Ushbu loyihalarning umumiy qiymati esa salkam 4 milliard dollarni tashkil etadi. Bizning suhbatdoshimiz O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi hurmatli teletomoshabinlar, poytaxtimizda ish boshlagan davlat xususiy sheriklik bo'yicha xalqaro konferensiya o'z ishini davom ettiryapti. Bog'lanish davomida yuzaga kelgan kamchiliklar uchun biz sizdan uzr so'raymiz.